O'zining kuyovsiz o'tgan nikoh oqshomi bilan ijtimoiy tarmoqlarda ko'pchilikning muhokamasiga sabab bo'lgan Sitora Farmonova haqida yana bir mish-mish tarqaldi. Azizlar, videorolikni oxirigacha ko'ring. Bu galgi videomiz boshqalardan tubdan farq qiladi. Aktrisa Sitora Farmonova ijtimoiy tarmoqlarda yaqin fursatlarda turmush o'rtog'i bilan baxtli hayot kechirayotganligini hamda birga ekanligi, turmush o'rtog'ining avval ham oilasi borligi hamda farzandlarini o'z farzandidek ko'rishini ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilariga ma'lum qilmoqda. U turmush o'rtog'ining farzandlari bilan birga vaqt o'tkazganlari aks etgan fotosuratlarni ommaga oshkor qilgan. Shuningdek, Sitora Farmonovaning ijtimoiy tarmoqlarda joylagan fotosuratlari ostida yozgan izoh ko'plab muhokamalarni keltirib chiqargan. Unda Sitora Farmonova ushbu so'zlarni yozib qoldirgan: "Qo'shnim xo'jayinimning birinchi qonuniy birinchi zagsdan o'tgan 3 ta bolasining onasi. Trenddagi gap bor-ku, noldan birga o'sib degan. Agar qisib yurilmasa, karta oxirigacha ochiladi. Mani jim yurishim qo'rqqanimdan emas, turmush o'rtog'imga bo'lgan hurmatim tufayli", deya yozib qoldirgan Sitora Farmonova. Xabaringiz bor, Sitora Farmonovaning to'yidan so'ng ijtimoiy tarmoqlarda uning Xonsari asoschisiga turmushga chiqqanligi hamda birinchi ayolidan 5 nafar farzandi borligi haqidagi mish-mishlar ommaga tarqalib ketgan edi. Ammo Sitora Farmonova bularning hech biriga mish-mish yoki yolg'on deya izoh qoldirmagan, deyiladi xabarda. Biz bilan qoling va kanalimizda yangiliklarni kuzatib boring.